Xayrli oqshom. Bugungi dasturimiz ham e'tiboringizdan chetda qolmasligiga ishonchimiz komil. Boisi bugun studiyamizga yurtimizdagi eng bo'yi baland kishilar tashrif buyurishadi. Sultan Kesen turkiyalik bu kishining bo'yi 2 metr 51 santimetr. U Guinness rekordlariga dunyodagi eng baland inson sifatida kiritilgan. Mana 8 yildirki ko'pchilik unga teng keladigani yo'q deya hisoblardi. Ammo ma'lum bo'lishicha, Farg'onalik Sherzod va Vyacheslav ham bemalol rekord o'rnatishi mumkin. Xo'sh, bo'yi baland bo'lishning ijobiy va salbiy jihatlari nimada? Javob topishga shoshilmang. Baland bo'ylilar barchasi haqida so'zlashadi. Maktab paytlarida jismoniy tarbiya darslarida o'quvchilar qatorini birinchisida sizlar turgan bo'lsangiz kerak. Afsuski ha. Nega afsuski? Har qanday topshiriq bo'lsa, yangi mashg'ulot bo'layotgan bo'lsa, yoki bir yangi trening bo'layotgan bo'lsa, eng birinchi haligi eksperimental quyon sifatida aynan biz olishardi. Men va bitta o'rtog'im, ya'ni bor ikkalamiz bo'yimiz baland edi va harbiy xizmatda esa archalarni ustularini o'sha hali 40 kishiga yetishardi. Qanday yaxshi shota olmasang bo'ladi. Mana shu ikkitasini yuboramiz deyishardi. Izzat aka, sizda-chi? Jismoniy tarbiya darsida shu turnikda tortilish bo'lsa, bo'yi kichikroq bolalarni ko'tarib bunda yordamlashib yuborishardi. Endi maktabda o'z turnik bo'lardi bunda. Bitta turnik, uchta turnik. Shu birinchisiga bunda salgina sakrab yetib olardi bo'yimiz. 16-18 yoshimizda teatrda ishlaganman, har kuni avtobusda borib kelardim. Shu paytlarda endi taxminan bo'yimizda shu hozirgidek yaqin bo'lgandi endi. Shu pazik avtobusiga chiqsam, shu boshim tegib qolardi, mundoq turardim, mundoq qilib. O'shaning uchun eshigining tagiga iloj bo'lsa shu zinaga turib olishga harakat qilardimki, boshim tegib qolmasin. Baland ekanman deb 20 necha yoshgacha edi ro'zchasi shekilli bo'yi? 25 yoshgacha. Lekin mana hozir ko'rsatuvimizdan avval siz aytdingiz, yana 1-2 santimetrga o'sibman. Ha, o'sdim, chunki men bu narsani aytmadim. Atrofdagilar aytishdi menga, bu yana o'sibdimi? Endi bir taxminan bir 1.5 yil, 2 yil Otabek bilan ko'rishmadik orada. Tadbirda ko'rishib qolib, Otabekga bundoq qarab, "Otabek, o'zdingizmi yo bo'yingiz o'sdimi?" desam, "Bo'yim o'sdi" dedilar. Endi ana bo'y baland odamga kimdir yana bo'yi undan balandroq bo'lishi g'alatroq bo'lsa kerak. Yo, o'zi bo'lish ko'pincha deyarli bir 99% odam bilan bundoq qilib ko'rishamiz dedi, pastga qaraymiz. O'zimizdan bo'yi balandroq bo'lsa, qo'l bunda, mana bunda tepaga o'tadi. Bundoq bo'lib, nigohimda tepaga qarashni boshlaydi. Endi mana tomoshabinlar bilishi uchun bo'yingiz 1.88, 1.90 atrofi. Aniqini bilmayman, hozir o'lchab ko'rishimiz mumkin, lekin hozir o'lchab ko'ramiz sizniki. Biznikini hozir o'lchashdi, 1.92. 1.92. Izzat aka, keling o'lchab ko'rsak. Endi o'zi Izzat aka sizdan balandroq odam. Otabekga yetib oyog'imni ko'tarib turar ekanman. U yuzdan qo'shmasdan baxtiyor ekan. 1.89. 1 santimetr qo'shib yubora qoling. Otabek atrofida yuring. 90. Oilada bo'y balandlar bo'lganmi? Bizda mana tog'alarim ketgan, Ulug'bek, Oybek, Otabek. Ulug'bek tog'am bo'ylari o'rta, lekin Oybek tog'am 2 metr 5 santimetr. Ular sport bilan hamisha shug'ullanadilar. Men hamisha yoshligimda ularni ko'rsam, shunaqa havas qilardimki, xuddi bir Gulliver anaqa davlatiga bir tushib qolgandek bo'lardim va mani dadam o'rta bo'y edi. Yoshligilardan shu tog'amlarni ko'rib havas qilar ekan. Qani edi mani o'g'limni Otabekni ham bo'yi shunday baland bo'lsa. Endi 1.92, Oybek tog'am 2 metr 5 santimetr. Azgincha qapti endi. O'qish jarayonida turli xil mamlakatlarda bo'layapsiz. Havo almashib, hali tog'angizga yetib olsangiz ham ajabmas. Juda ham to'g'ri aytayapsiz. 14 yoshimda men juda balam o'sishni boshlaganman, chunki birinchi marta o'sha paytda Avstraliyaga borgandim o'sha maktabdan va o'sha paytdan bo'yim juda tez o'sishni boshlagan. Mana shifokorim aytganlarki, iqlim o'zgarganiga va yerni o'sha sayyorani umuman boshqa nuqtasida bo'lganligi uchun ham ba'zida havo o'zgarishi ham, masalan, uchun iqlim o'zgarishi ham bo'yiga ta'siri bor. Izzat aka, sizda bo'yingiz balandligi bu nasldanmi yoki sport bilan shug'ullanganligingiz uchun yoki harakat qilganmi? Adamlar rahmatli ham bo'ylari juda ham baland edi. O'g'lim ham tug'ilganida o'zi yirik tug'ilgan, bu yil 16ga kiradi. Deyarli menga yetib qoldi. Shu biznesda ham menimcha bo'ylarni balandligi juda ham qo'l kelsa kerak. Oliygohga kirganimizda mana bu yigit sahnani to'ldirib turar ekan deb domlalarimiz viqor bilan maqtab gapirishganda qanaqadir g'urur paydo bo'lganda endi. Va muvaffaqiyatga erishishingizda bo'yingizni ham ahamiyati yo'q. Yo'q. Nega endi sizda? Yo'q, nega endi Izzat aka, bo'ylar baland bir chiroyligini ekan deyishadi-yu. Nega endi
roli yo'q. Endi chiroylilik yarim baxt degan bir maqola bor-ku, men qo'shilaman bu narsaga. Lekin odamni omadli bo'lishi, baxtli bo'lishi, boy bo'lishi, badavlat bo'lishi hammasi mehnat, mashaqqatning evaziga bo'ladi. Bo'yingiz baland bo'lib, mana bor-ku, bo'yingiz ustida turgan. U qovoq bo'lsa bor-ku, hech narsaga erishib bo'lmaydi-da. Men darvoqa jahon shou biznesda ham aksariyat yulduzlar. To'ppa-to'g'ri. Men hozir yashayotgan joyim Kaliforniyada, Beverly Hills degan bir mahallamiz bor. O'sha yerda barcha yulduzlar yashashadi. Har safar endi ularni ko'rib qolgan paytingizda bor. Bolamni gapirasinda bo'ylarini silab qo'ydi. Kichkina xabar qilaman-da. Yaqinda Harry Potterni o'sha rolni ijro etgan aktyor Daniel Radcliffe bilan tanishganimda, uni bo'yi 1 metr 65 santimetr. Dedikki, men hamisha xafas qilardim bo'y balandligiga va hamisha uyalardim o'z bo'yimdan, lekin yaxshiyam shu kinoda o'ynab qo'yganman, chunki ba'zida menga jurnalistlar savol berishadi. Bo'yingiz juda kalta emasmi degan paytda, ha, bo'yim kalta, lekin men Harry Potterman-ku. Menga ham narsa kechiriladi deydi. Gollivudda mana qancha, demak, san'atkorlar bilan tanishgan bo'lsam, intervyu olgan bo'lsam, rasmga tushgan bo'lsam, har safar mana bo'yimga e'tibor berishardi. Hamisha O'zbekistonda hamma shunaqa bo'y balandmi deysa, ha. Alpomishlar mamlakati. To'ppa-to'g'ri. Tohir Sodiqov bilan rasmga tushayotgan paytimda hamisha aytadiki, iltimos, Otabek, men bilan rasmga tushayotgan paytingda sal bunda pastroq bo'lib olgin. Chunki men bilan bunday quchoqlab olasan, xuddi birachkini quchoqlaganini quchoqlaysan. Endi mana sizda guruhingizda sozandalar sizga qo'shilgandi. Shunga ahamiyat berganmisiz mana boshida? Endi baribir sahnada bo'lganiki, hammasi deyarli endi bir xil hamohang bo'lish kerak. Lekin bu gapingizda jon bor, balandroq yigitlarni qidirganmiz. Lekin baland bo'yli bo'lgandagi qo'lidan ish kelmagandagi uni foydasi yo'q-da. O'shuncha ani taka bo'lsin, usti bo'lsin degan aqidaga amal qilib boru. Foydasi tegadigan bolalarga ko'proq e'tibor qaratganmiz. Bo'y balandli baland bo'lgani zararga ishlamaydi, bo'y aytganimda, faqat ko'pincha foyda. Endi bilmadim, hozir studiyamizga tashrif buyuradigan mehmonimizga bo'y baland bo'lganligi ijobiy tomonlari bilan bir qatorda qator kichik-kichik muammolar ham keltirib chiqaradi. Studiyamizga Sherzodni taklif etsak. Assalomu alaykum. Xayrli oqshom. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Marhamat. Sot marhamat. Lampochkalarga ehtiyot bo'lasiz. Salomatsiz. Assalomu alaykum. Zotaka tushunmisiz? Salaysiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tabiiyki, birinchi savolimiz. Bo'yingiz necha santimetr? Bo'yim 2.20. Uyda aka-ukalar, yaqinlarning bo'yi qanaqa? Ukamlar kishi yelkamdan keladi, ularga ham 98 bor. Qolgan ukamlar endi kichkina. O'zimni kichkina odamni his qilib qoldim. Televideniyaning xususiyati bor. Agar ozg'iroq bo'lsa 5 kilo qo'shadi. Efirda qolaversa, bo'y jihatda agar bo'y pastroq bo'lsa, balandroq qilib ko'rsatadi. To'g'ri. Tasavvurga ega bo'lish uchun agar tursangiz, yoningizda tursam. Real. Zotaka, agar siz ham Baxtiyor. Baxtiyor taklif qilmagan bo'lsa, biz ham turib olamiz. Ana, assalomu alaykum. Qarang. Eng bo'y past o'zim. Zotaka, mana endi salomlashganingizda hozir xijolat bo'lib qoldim. Men sekin chiqib keta qolaman. Xijolat bo'lmaydi. Qo'yil. Suhbatimizning avvalida Zotaka, bo'yimni balandligi menga doim foyda bergan deb aytib o'tdilar. Sizda-chi? O'ziga yarasha nimasi bordi, foydali tomonlari ko'p. Nimalarda qo'l keladi masalan? Har nimada qo'l keladi, masalan, bu brandtasiga baribir yordam berasiz-da shu bo'y bilan. Qolaversa, siz dan xodimisiz va yo'ldagi harakatni kuzatish uchun ham menimcha qo'l kelsa kerak. Qo'l keladi, qo'l keladi. Buni ko'rasiz. Uzoqdan ko'rib olasiz-da. Holat qandayligini oldindan baholay olasiz. Oldindan baholanasiz. Shopirlar sizni aldashga urinmasalar ham kerak-a? Shopirlar hammasini ko'rib turibman-ku deysiz. Ko'rib turasiz baribir. Sherzodaga endi har kuni minglab haydovchilar bilan muloqotda bo'lasiz. Haydovchilarni qanaqaligini besh qo'lingizdek bilasiz. O'zingiz qanaqa haydovchisiz? Avtomobil haydaysizmi? Yo'q, mashina qala. Qaysi avtomobillar sizga to'g'ri kelmaydi? Endi menga hozir Nexia'lar to'g'ri kelmaydi masalan. Cobalt'ga chiqishi mumkin. O'tirib ko'rganmisiz? O'tirib ko'rganman. Minsa bo'ladi. Nexia'ga sig'amanmikan, sig'maymanmikan men? Sekili bu Nexia'ga endi. Endi kumbuk hozir endi ana kubukka bir o'tirib ko'rayapti, sig'amanmikan yo'qmi? Yo, bismillah.
همون گه سقامه نگه من هم کلای بیمال آلکولیس منورم هم هفتماتگه رو که کنگه هفتی گیرین ندارم بیلن هفتی کبرالیت لیکن زور که لده بلگه ماشه تا ماجوبار بیمال آلکولیس کنگه از اوما حرکت لنگنیز ده کنده ناکولیلیک لاره بار من مثلا چه قرار گدر باره دیگه هم بول سیز حرکت ناکولیلیکی یو حالا ستو جمزگی کلیشیز اچون یینگی نفهم بیلده کلده است دارم لسید لسید ده کلدم من ده چیست کچر است کیم آلیت کنده چه ستو گنده من ده بطن عمر معما بو همیشه کستم بوده یینگی Yenge hamisha kalta, lekin yaxshi dunyo diplomatiyasida shunday bir qoida borki, ko'yni albatta chiqib turish kerak ekan. Demak, kastimda shunga shu narsani bahona qilib olganman-da, bemalol sotib olaman. Haqiqatan hozir mana aytganingizda ahamiyat berdim, haqiqatan ham hayron bo'lardim. Birinchidan bu moda, ikkinchidan bu stil, uchinchidan bu diplomatiya. Kiyim tanlashda buyurtma berasizmi? Chiqtirishga to'g'ri keladi endi, buni bozordan sotib olsangiz sig'maydi. Siz oyoq kiyimni maxsus buyurtma? Buyurtma orqali kiyaman. 52 kiyaman. 100% buyurtma asosida. Tayyorlab berishadimi buni? O'zimizda qilib beradi, nimada kirgilida qilib beradi shunda. Endi ko'yningni, shimni, mana tuflingni ham amallasa bo'ladi. Ustki kiyimlar qanaqa endi? Mana hozir qish mavsumi, ayni. Kiyimim endi zakaz hammasi. Hammasi shu chevarlarga tamam o'zlar tikib beradi. Demak, bozorga tushib qidirib ham o'tirmaysiz. Yo'q. Foydasi yo'q. Buni foydasi yo'q. Mayli kiyaman-da, menga bir standart juda ham bir qolib o'z razmerim ham keladi, hech bir muammo bo'lmaydi. Faqat shu shim sal uzun bo'lishi mumkin bir xil paytda, u ham ko'pincha emas. Shim, kostyum tikishning o'ziga xos jihatlari bor va bu boradagi mana shu jihatlar haqida so'zlab berish uchun navbatdagi mehmonimizni taklif etaman. Xayrli oqshom. Assalomu alaykum. Chiqibsiz, marhamat. Feruz opa, 20 yildan beri tikuvchilik bilan shug'ullanasiz. Mana shu vaqt oralig'ida bo'yi 2 metr 20 santimetr bo'lgan kishilarga ham kostyum shim tikishga to'g'ri kelganmi hech? Yo'q, hali unaqasi bizda uchramagan. Birinchi marta 220 ko'rmaganman o'zi umuman, bunaqa yaqin. O'zi amaliyotingizda eng bo'yi baland 1.80 bo'lgan. 1.80, 1.90 eng balandi bo'lgan. Ну 2 метр хали бу. А бу дом бой пасет тисраган бу кастинг. Сага толароқлар кўпроқ тиктиришади. Ўзи кўп ҳолати шунақада, нестандартлар тиктиради кастингми? Шунақа, тўғри. Ўрташа меъёрда олиб қараганда ўша 1.80 деяпсиз. 1.80 ҳам. 1.80 бўйли эркакка костюм шим учун қанча мато кетади? 3 метр материал кетади. Шерздагигачи? 3.5, 3.70 кетади. 3.70лик кетади. Bilasizmi, biz bir kinoda rol o'ynagan paytimizda poyezdda yo'l kuzatuvchisini rolini o'ynashim kerak edi va o'sha yerda maxsus forma berishgan. Men aytdimki, sizlar shubha yo'qmi, 100% mana razmerim bormi? Albatta bor, topiladi deyishdi. O'sha paytda o'sha rolni o'yna olmaganman, chunki menga o'sha formani topisha olmagan. Lekin aynan kiyim Sherzod kinoda ham rol ijro etish uchun xalaqit bermagan. 2013da kino olingan. Rejissor shu Mansur aka bo'lgan. Farg'onada olgan kinoni. Uzr. Xizmatchilik. Tushunmadim. Xafa bo'lmaysiz. Marhamat. Men 2012-yilda Ukrainaga ish bilan borgan paytimda o'sha paytda dunyoning eng baland odam bilan tanishgandim. Leonid Statkin. Uni bo'yi 2 metr 53 santimetr bo'lgan. Lekin u rekord Guinness kitobiga nima uchun kirgan? Chunki uni kafti dunyoda eng katta bo'lgan 31 santimetr. Sizning kaftingiz necha santimetr? Bizki o'lchab ko'rishimiz mumkin? O'lchab ko'rish mumkin. U chiqmasa kerak. 25. Qani iloji bo'lsa. Qiziqdi. Yigirma... Altı mı? Yigirma yetti. Yigirma yetti. Ularki 31'di. Yigirma yetti. Yani az günce 32 kıvali rekord Guinness komissiyasını bir yapıca kalmışsın. Daha olasın. Bana şimdi İzzet Akeyem, Atabeyem, şu biznes vakili. Sizin sahanız mutlaka başka saha. Hemenin itibarı, organik koyan mısınız? Organik, organik koyan ben ya şu.
ko'chada yurib, odamlar gap so'z va qiladi, baribir parvo qilmayman. O'zi bolalikdan bo'yingiz baland bo'lganmi? Shu 1-sinfimdan ham o'zim bo'yim o'cha bo'lgan. Shu o'rtoqlarimdan ham o'cha bo'lganman. Shu 5-sinfda o'zi donlarlar bilan tepa-teng turardim. Bo'ladigan bola boshdan ma'lum bo'ldi. Uyda ro'zg'or ishlarida bo'yi baland bo'lish qanchalik qo'l keladi? Menimcha, keladi, almashtirib beraverasiz. Bemalol shkaflarni ustiga endi biz stul qo'yamiz. Menimcha, Sherzod qo'ymasalar kerak-ya. Yo'q, men qo'ymayman. Bemalol shartib nima qila olaman. Nimani ko'proq iltimos qilishadi Sherzod aka uyda? Shkaflar, stulni artib yuboring deydi, masalan. Parda osish ham darhaqiqat muammo emas menimcha, demak. Parda osish kerak, lekin so'ragan. Parda ham bor mana, bosib yuboring deydi. Bo'yinglarni o'sha sizlarga noqulaylik tug'diradigan jihati nimada? Noqulay. Kravatdan oyoq chiqib qoladi. A? Unaqa. Aniq chiqmasa kerak. Bo'lib qoladi. Ko'p yeshilarga ham kallani urib olaman. Shunaqa-da. G'urra bo'ladi har doim deng. Bo'ladi endi. Kallani urib olasiz. Yo'q, bilasizmi, shu holat juda ham to'g'ri aytdingiz. Bu aynan minus, chunki har safar o'sha birorta binoga kirib kelayotgan paytda menda shunaqa bir odat borki, men har ehtimolga qarshi bunday engashib kiraman. Avtomatik ravishda. Ha. Va bir kuni qayerga bir mehmon kelib qoldim va o'sha uy egalari nimaga bunday kirib keldingiz? Bizning uyimiz juda ham, demak, baland uy. Mana ko'rib turibsizmi, 3 metrli patologlarimiz bor. Deganda men aytdimki, yo'q, menda bir odati bor, har bir uy kirayotgan paytda ta'zim bilan kiraman. deb buyog'ini o'shatib yubordim. Navbatdagi taklif qiladigan mehmonimiz Sherzoddan bo'ylari pas emas. Teng bo'lsa tengki, lekin aslo pas emas. Vyacheslavni taklif etamiz. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Farg'onadan yetib keldingiz. Yo'lda qiynalmadingizmi? O'zichadek. Alor. Azarlik. O'zichadek. Qiynalmasdan keldi. Xudoga shukr, tez yurar poyezdlarda eson-omon yaxshi keldik. Vyacheslav uchun poyezdga kelish muammo tug'dirmadimi? Yo'q, yo'q. Maza qilib, nimalarni xushmuomalaligi bilan yaxshi xursand keldik. Endi bizani menimcha divanimiz sizga sal noqulaylik tug'dirayapti. Oyoqlaringiz bemalol cho'zvarishingiz mumkin. Bemalol. Oyoq kim razmerli chi? Ha. Hozir o'zim bir so'zlayman, amal. 51? 51. 52. Endi Vyacheslav bilan siz anchadan beri birga yurasiz. Sir emas, bunaqa insonni ko'rganda hamma e'tibor qaratadi rasmga, esdalik uchun rasmga tushishni xohlaydi yoki bo'lmasam yana gaplashib suhbat qurib ko'rgisi keladi. Jahllari chiqmaydimi shunaqa paytda bularni? Yo'q, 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 yaxshi. Davr men o'zi qursaman bularni. Hamma ajoyib odamlar qiziqadi. Hamma tanidi, yoshligidan o'zi quvada katta bo'lgan. Quva xalqi hammasi hurmat qilib, yaxshi. Xulq-atvori yaxshi bu inson. Bo'y baland odam yomon bo'lmaydi o'zi. To'g'ri. Mana shu o'rinda aytish kerakki, bo'y inson fe'l-atvoriga qanday ta'sir o'tkazishi borasida olimlar bir tadqiqot o'tkazdi va uning natijasiga ko'ra bo'y baland odamlar qo'li ochiq bo'lar ekan. To'g'ri. Qo'li ochiq ko'p kuzataman-da mana shu. O'zingiz misolingizni aytmoqchimisiz? Yo'q, o'zim misolim emas. Mani endi aka-ukalar bor, ko'p juda ham yaqin aka-ukalar bor. Mana shu bo'y baland odamlarda endi ko'pchilik. Qanaqadir bir samimiy, ochiq ko'ngil, qo'li ochiq odamlarga munosabati boshqachada. Sherzod aka, basketbol bilan ham shug'ullanganmisiz? Men shu boks bilan shug'ullanganman. Faqat boks. 99-yil maktabda bitirib ketganman o'sha Andijonga, shu boks maktabiga borganman. Boks maktabiga. Boks maktabiga borganman, o'sha Chagayevlar bilan. Raqiblaringiz bunaqasimiz, bunaqa turgan bo'lsangiz kerak-da. Shug'ullanmagan ekansiz oxirigacha. Valuyevmidi? Eng bo'yi baland dev deb ta'riflashadi. Valuyevga juda munosib raqib bo'lardilar. Mani ikkita jiyanim ham juda ham boks bilan shug'ullanib, turnik bilan juda ham ko'p 1 yil, 1 yarim yil shug'ullanishdi. Bo'yligi mendan baland bo'lib ketdi ikkita jiyanim. 52 ga kirdi. Nihoyat, lekin yosh ko'rinadilar. Darvoqa yana tadqiqotlarga agar qaytadigan bo'lsak, bo'yi baland insonlarni qarish jarayoni sekinroq kechar ekan. Qarish emas, ani bizni yoshimiz katta bo'lgan sari yosharoqmiz. Sizni misolingizda shunaqa deb aytish mumkin, umuman o'zgarmagan. Negadir shunaqa ko'p eshitaman mana shu narsani. Kaftiv, necha santimetr ko'rsak bo'ladimi? Mana kaftiv. Menimcha shu 31 dan o'tadi Otabek. Shuni bilmoqchiman-da. Guinness rekordiga kiritmoqchi. Ha, O'zbekistonning ko'proq pokazatchilari aynan o'sha Guinness rekordiga qancha kirsa, ko'proq shuncha yaxshi bo'lar-da. 26.
Azgincha bor. Hozir 20 yil. Azgincha bor. Rekord o'zimdan. 28 ek, 29. 29. 30. 29 o'tdi. Azgincha qopdi. Oilalisiz? Oilaliman, bir nafar farzandim bor. O'g'ilmi, qizmi? O'g'il, o'g'il. O'g'il, a? O'g'lingiz bo'yi qanaqa? O'g'il hali kichkina, xudo xolasa. Bo'y baland emas. Yo'q, bo'y baland emas, endi hali kichkina. 7 ga kirdi endi. Nechi bo'yi qor taxminan? Taxminan Zatakam dedi men. Mana mash Zatakam dedi. Turmush o'rtog'ingizni bo'yicha? Turmush o'rtog'im bo'yi shu 95 yoshlarga chiqadi. Kelin topish ham oson bo'lmagandir. Oson bo'lmagan. Balandni tanlagan ekansiz-da. Necha yoshda uylangansiz? Pastdan. Misol uchun men ham uylanganimda bo'yi baland qizni qidirganman, lekin ayolimning bo'yi juda ham kichkina. Kichkinagina oldimda. Bo'yiga ko'zing yuborganman-da, sababi chunki juda ham qalbi toza, yaxshi, yaxshi ayolim Xudo menga bergan. Endi ko'chada billa yurganingizda noqulay. Yo'q, menga umuman noqulay emas. Mana shu qandoq bo'lsa, o'shanda olgich yaxshi ko'raman-da. O'sha kichkinaligi bilan yaxshi ko'raman-da. O'zi umuman aytaman-da. Lekin o'sha uylanadigan paytimda men hozir bo'layotganlarda men ham qanaqadir bo'y balandni qidirganman o'zimcha endi. Bo'y balandlar orasida ideal chiqmagan? Yo'q, nafaqat ideal. Hattoki bir xillar ismi ham yoqmagan menga. Voy, men butun umr mashaq chaqirib yuraman bu deganman-da. Keyin voy. Keyin shu bola tashqi ko'rinishiga qarab tanlashi odatiy hol. Endi ismiga qarab tanlashi juda ham yangilik bo'ldi lekin. Nima ayolingiz? O'z Nilufar. Yo, da uyda da oynalarga qaramda teskari qarab ko'rdim. Da o'zim ana erkak qil, ada his qilardim. Da axir chaqirib ko'rardim. Da bunaqalar qilardim-da. Keyin xullas mashi qizni topishganida endi bilmadim. Tanishganmiz, gaplashganmiz, hamma narsasi to'g'ri kelgandi. Keyinda o'tirib bo'yini nima ahamiyat bor? Bo'yini pishirib yeymanmi deganman. Juda ham to'g'ri qaror qabul qilgan ekanman. Sherzod, sizni to'yingiz ham ajoyib tarzda bo'lib o'tgan bo'lsa kerak, to'g'rimi? Hammani e'tiborida. O'zingiz ham bo'yingiz baland, qolaversa kelinni ham bo'y baland. Kelinim bo'y baland. Endi shu to'y Qo'qonda bo'lgan, uyda bo'lgan. To'y yaxshi o'tgan, xudo xolasa. Hozirda baxtli oilalardan birisizlar. Mana shu kerak-da, o'zi shu kerak-da, to'g'rimi? Hozir mana shu tasvirlarni birgalikda tomosha qilsak. Va suhbatimiz so'ngida birgalikda rasmga tushsak. Abdullajon filmidagidek sabzavotlar bizning studiyada. Qiziq, ularni qanday yetishtirishdi? Qariyb 3 kilogrammlik turp va shalg'omlarning mazasi qanday? Ertaga 27 dekabr kuni soat 19:00 da shu kabi savollarning barchasiga javob topamiz.